2022 yılda yoshlarni shashmoqon festivalini Buxoroda o'tkizsak, ma'lum. O'zbek musiqali jurochilik madaniyatini yuksak darajaga ko'tarish, milliy maqom san'atini dunyo sahnalariga olib chiqish kabi maqsadlarni ko'zlagan yosh ijrochilarning shashmoqon respublika festivali Buxoroda ilk marotaba bo'lib o'tmoqda. O'zining qadimiy tarixi, teran falsafiy ildizlari, betakror badiiy uslubi bilan ma'naviy hayotimizdan chuqur o'rin egallagan maqom san'ati 30 yoshgacha bo'lgan yakka ijrochilar hamda ijodiy jamoalarni bir nuqtaga jamladi. Avvalambor mana shundoq biz yoshlarga shunchalik darajada keng imkoniyatni yaratib bergan prezidentimizga rahmat deymiz. Mana shuncha yoshlarga berilgan e'tibor mana aynan Buxoro zaminida Shashmaqom festivalini o'tishi bu biz uchun katta baxt. Hozir biz shu festivalda xudo xohlasa ansambl bo'lib ishtirok etyapmiz. An'anaviy xonandalik bo'yicha xudo xohlasa yaxshi o'rinlarni olish niyatimiz bor. Har bir sahnaviy chiqishlardagi asarlar namoyishlari tomoshabinlarga estetik zavq bag'ishladi. Festival ishtirokchilari va g'oliblarni taqdirlashda hakamlar hay'ati tomonidan asar janri, ijro mahorati, sahna madaniyati, sahna libosi va asarning badiiy saviyasiga ham alohida e'tibor qaratiladi. Yurtboshimiz tomonidan tashabbus, ya'ni maqom festivalini aynan Buxoroda o'tkazilishi biznes emas, chunki Buxoro sharifida shunday buyuk maqom donlar, maqom shunoslar, maqom hofiz ijrochilari yetishib chiqishgan va men o'ylaymanki, bugungi kunda yoshlarimiz o'rtasida mana shu maqomga bo'lgan qiziqish juda ham yuqori. Yoshlar o'rtasida shunaqangi iqtidorli, ovozli bolalarimiz ko'p. Biz ularni ehtiyot qilishimiz kerak. Chunki ularning kelajagi porloq. Yurtimiz tomonidan, yurtboshimiz tomonidan mana shu yoshlarimizga imkoniyat sharoitlar yaratib berilyaptimi? Demak, mana shu yoshlarimiz biz ham ehtiyotini qilib, ana shu katta san'at bo'lmuş olamga yo'llanma berishimiz kerak. Har ikki yilda bo'lishi rejalashtirilgan ushbu festival yosh ijrochilarning mahorati, iste'dodi va qobiliyatini namoyon etish, yangi iste'dodlarni kashf etishda ham munosib hissa qo'shadi. Said Ergash va Abdulla Rajabov zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi.